Do'stlar, obunachilar, bu videomizda bunaqangi oddiy лягушка qilishtirib o'tamiz, do'stlar. Video sizlarga yoqsa agar, like va obuna bosib qo'yinglar, do'stlar. Qani bo'lsa, ketdi. Telefonda chiqib ketasiz, do'stlar. PUBG'da birinchi chiqib ketasiz. Chiqib ketgandan keyin Play Market topasiz. Endi Play Market bor. Keyin mana aytasiz. Shunaqa deb aytasiz. Chiqadi mana. Tortib olasiz. Telefonni turasiz. Masalan, menga arzon chiqaruvchi servis kerak bo'lsa, Telegramda ссылкасini tashlab qo'yganman, o'tib kirib olasizlar. Do'stlar, bu tezkorchi 3 deganlarda tushadi, 3 deganlarda tushadi. Eng arzoni tezkor. Shu tortishni kutasiz, do'stlar. Beni tortib deb telefon qotqon. Ha, do'stlar, tortib edi. Mana chiqadi. Hafta klikker deb. Shunda bosasizda okey chiqadi. Okey bosasizlar. Keyin ikkita tugma chiqadi. Ikkita tugma bilan bitta bosasizlar, ikkita bosasizlar. Okey bosib, o'tib, shuni yoqasizlar. Yes bosasizlar. Keyin telefonlarda bak chiqmaydi, do'stlar. Keyin shuni kirgandan chiqib ketaverasizlar. Keyin o'zi chiqadi. Ana tepadagi qizil tugma bosasizlar, keyin shunaqangi nuqta chiqadi. Keyin PUBG'ga kirasizlar. Mana bu tugma barakatlar o'tadigan qaytdi dedi bittaga. Shunda tushadi, bitta bosasiz, bitta bosasiz. Cheksiz avtomatik so'radi do'stlar. Do'stlar, bir o'chirib qo'ysa bo'ladi. Do'stlar, shunda shu yoqadigan tugma bosasiz. Hech tegishlar bosadi, do'stlar. Endi biz лягушка o'xshatamiz. Лягушка qilamiz. Yana shuni qaytib kirib, pastdagi qizil bosasiz, tugma chiqadi. PUBG'ga kirib ketasizlar. Hali qo'shuv tugma bor, yosh bolalar bilmaydi, kattalar biladi. Qo'shuv tugma 2 marta bosasiz, 2 marta 2 chiqadi. Birinchi 2 yotagiga qo'yamiz. Do'stlar, shu 2 ustiga bosib, sekundlar 1 qilamiz. 2 marta okey chiqadi, 2 marta okey. 1. O'rtasiga qo'yamiz. Buni shunaqa sekund. 1, 2 marta okey. Настройка prezident. Do'stlar, qaranglar. Okey, okey. Uni kichkintirib so'raydi. Bizni bir o'tiribmiz. Ani bir faqat bitta qo'lda qilinglar. Ani ikkinchi qo'lni ushlab turmanglar ekran bilan. Bitta yerga ikkinchi qo'l qo'yaverasizlar-da, birinchi qo'l bilan ani tugma bosasizlar. Do'stlar, ko'rib turganlaringizdek лягушка o'xshayapti. Sizlarga bu video yoqqan bo'lsa, albatta like va obuna so'rab qolaman, do'stlar. Bular video tugadi. Hammaga xayr. Sog' bo'linglar.